Assalomu alaykum azizlar. Bizga shunday savollar kelib tushyapti. Uyimdagi Wi-Fi kodini qanday qilib o'zgartiraman? Qo'ni-qo'shnilar yoki o'zimiz tanigan odamlar ulanib olyapti. Kodini o'zgartirib qo'yishim kerak degan savol bo'lyapti. Kodini o'zgartirish uchun telefoningiz uyingizdagi Wi-Fi apparatiga ulangan bo'lishi kerak. Mana bu bo'limni bosasiz. Kirganingizdan keyin Настройка bo'limiga o'tib olasiz va Настройка bo'limidan kimdadir ruscha, kimdadir inglizcha har xil tilda bo'ladi. Mana eng pastdagi yozuv ustiga bosasiz. Bosib kirganingizda hozir bu yerda sizga qanaqa kodlar bilan ulanish mumkinligini yozib qo'yaman pastga. Videoda ko'rib olishingiz mumkin. Yoki unisidan yoki bunisidan ikkalasidan biridan foydalanib kirishingiz mumkin. Hozir men Telekom admin va admin telekom yozuvlaridan foydalanib kirib olaman-da. Kirganingizdan keyin Настройка bo'limiga o'tasiz. Настройка bo'limidan VLAN yozuvini ustiga bosasiz. Bosganingizda bu yerda mana shunaqa bo'lim ekran kelib chiqyapti. Bu yerda mana nomini o'zgartirishingiz mumkin va 1 dan 32 gacha telefonlar ulanadi deyapti. 1 dan 32 gacha bo'lgan xohlagan soningiz bilan belgilab qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Misol 6 ta belgilagan bo'lsam, 6 tadan ortiq odam ulana olmaydi menikida. Va endi asosiyga keladigan bo'lsak, hide yozuvini ustiga bosganingizda siz qo'ygan o'sha Wi-Fi'ingizga ulanadigan kod qo'yiladi. Bu yerda mana ABDL94 qilib belgilab qo'yganman. Buni o'chirib tashlab, ustiga bosib o'chirib tashlab, istagan kodingizni 1 dan 8 gacha qo'yasizmi yoki bir qiyinroq qo'yasizmi? Istagan narsangizni yozib qo'yasiz va shu orqali Wi-Fi ga ulanadi. Va bu yozuv o'zgartirganingizdan keyin oxiri mana bu ko'k tugmani bosib chiqib ketishingiz kerak bo'ladi. APLY. Buni bosmasangiz o'zgarmaydi. Buni bosganingizdan keyin o'zgaradi va o'sha o'zgartirgan kod orqali qaytadan ulanib olasiz. Va yana qanaqa savollar bo'lsa bemalol berishinglar mumkin. Video tayyorlashga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar.